Alo. Ha. Abi Toshkentlarga keluvdik. Ya Nizom pachandan ketaverikmi? Mana jiyanni ham ayting, kelganimizni aytib. Ha, jiyaning bilan keluvdik, jiyaning bilan. Meni ham ayting. Yangang ham bor, bir paymanlar aylantirasanda. Ha, sut qatiq olib keluvdik anaqa. O'zimiz ichmagandi. Ana. Quchoq quchoq kiringlar, begonasi yo'q bu yerda. Hammasi o'zimizkilar. Ey, jiyan mana keng keng deb qo'ymang, oxiri keldik. Sharjani borayotgan joying bo'lsa yaxshida. Hassangiz bor-da, dadasi. Ya qaynim, siz ham odam bo'lib qoldingiz. Ey. Kechagacha yuruvdingiz burningiz qoqib. 2 yoshingizgacha o'zim emizganman. Gapiring unday biring. Ha, bu Yaxshilik qilganlaringiz ayting unda. Bu uylar Qo'ymasan sen, to'yma, qo'yma. Ya og'zing ham tinmaydi, ko'ting ham tinmaydi sen. Gapiring, gapiravering. Bu uylarga qancha hissamiz ketgan. Haligi katang bilan birga mayla shuvoqlarni, paxsalarni uydagi bor bolalarni olib kelamiz. Bolalar ketgan, Ha, mana jiyaning ham bir 4 ta dollar olib qo'yganman. Uy operasinda Toshkent Olib Centerda. beradi, olib beradi. Voy, Iltim-iltimdan bir joylardan operasin, yaxshi joylardan. A siz qancha yaxshilik qilgansiz. Ay, o'qishga kelganingizda ikkita echkimizni sotib beruvdik. Ay, yaxshilik bilmasa ko'zi ko'r bo'ladi. Bilayotgan bola bu. Tog'a, bu suv ichadigan nima qilyapsiz? Yekkora, shunaqa narsalar chiqib ketganman. Ha? Jiyaning ham bitta operasini shundan agar. Olib kelmaylik shu bachalarni dedim sizga. Ko'p gapirmay, menga jayabga quyoshga qaratib qurib ketadi hozir. 5 minutda. Hech balog'maydi. Ya tog'a, nima qilyapsizlar? Buni jiyanlarga talik qo'yibdi-da. A ozgina sarg'ayib qoladi, lekin o'zingiz ham shunaqa to'shakda yotib katta bo'lgansiz-ku endi. Voy, bu Kulpil yo'qmikan? Kuldi nima qilasiz tog'a? Mana lalaku bor-u. Zamonaviy texnologiyalar bilan ishlab chiqariladi. Xom ashyosi ham chet eldan keladi. Eng sifatlisi shu. Muhimi allergiya toshirmaydi. Kattasini yeb qo'ydi-da, buni eski tuski kiyiming bo'lsa, kichkina kiyimdan bo'lsa ber. Esh, qaynim, shoshilishda 10 kungina keldik-da. Biron kun bemalol kelamiz. Mayli, yaxshi boringlar, xo'p. Sen hech bu haligi hijolat qilib, haligi qilib yotma, xo'pmi? Bemalol kelamiz hali. Jiyaningga bir yaxshilab qara, xo'pmi? Jiyanim? U jiyaningga aytmayapman, u o'zini o'zi yeb yeydi. Bu jiyaningga aytyapman. Bor tog'angga, ana. Bo'pti, mayli, yaxshi qo'nglar. Mayli, yur.